Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan man Sem. Xullas do'stlar, bugun maktabga borishim kerak. Ertalabdan kayfiyatimcha yo'q, lekin sizlarni ko'rsam doim kulib yuraman. Xo'sh, do'stlar, bo'lmasa maktabga otlanamiz. Уже hozir 7:35 bo'libdi. Уже yarim soatdan keyin dars boshlanadi, ровно 8da. Bo'pti do'stlar, bo'lmasa video boshidan aytib o'taman. Like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Xo'sh, bugun 2-sentyabr. O'zi kecha borishim kerak edi, bormadim. Klinikada turish yo'q, turgan daftarlar, pul olsam mayli, pul olaman. Pasportim mayli, pasportim qolsin. Xo'sh, yana nima? Yana nima qoldi? Menimcha hech narsa yo'q bo'ldi, yetadi. Do'stlar, keyin mana PlayStation oldik, mana televizor oldik xonamga. Kompyuter olib beraman deyotgandi, adam yo'q dedim. Xo'sh, endi pastga. Oh, daftarlarim qani? Mana pulim, telefonim, daftarim, xo'sh mana. Dada, salom. Qayerga ketyapsiz? Mahalla majlisi bor ekan. Mahallagami? Ha, mayli, bo'pti. Pul kerak emasmi? Mayli, beravering. Men har doimgidek 10 000 olasan shkafdan. Xo'p. Hozir dada olaman. Ye. Mana dada 10 000. Rahmat dada, bo'pti. Yaxshi borib kel. Xo'p dada, bo'pti. Xo'sh, oshxonada nima bor? Hech mayli, hech narsa qolmabdi. Bugun dadam bozorlik ham qilib keladi. Buni bilaman va pullar. Dada, bugun bozorlik qilib qaytasizmi? Ha. Bo'pti dada, men ketdim. Xayr, ye. Bo'pti. Soat nechi bo'ldi? 40 bo'pti уже. Yugurishim kerak maktab. Maktabga yuguramiz do'stlar. Ketdik. Ay, ursam, ryukzakim esimdan chiqibdi. Maktabga ketayotib ryukzakim esdan chiqadimi? Mayli, hech narsa qilmaydi birinchi kun. Hech kim hech narsa qilmaydi. Ikkinchi kun to'g'rirog'i. Xo'sh, endi maktabga boramiz. Hozir do'stlarimni ko'raman yana. Oh, sinfimizda qo'pol bola borda. Ismi nimadiram edi. Esimda ham yo'q, mayli. Voy, bu bolalar juda ko'p. Bu politsiya ham shu yerda. Mayli, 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 menga keragi yo'q. Oy, mana shu yer emas. Sen to'xta. Ha, nima deysan? Berri? Ha, bugun anchadan beri ko'rishmayapti-ku. Ko'rishishni ham xohlamaysan-a, без. Nima, o'zingga qarab gapirgin. Yaramas. Bir vabjag'ing chiqazib qo'yardim, mayli. Keyin ko'rishamiz. Ha, ko'rishamiz, ko'rishamiz. Mani sinfimiz mana shu edi. Mayli. Salom, salom Yorqin. Salom sen. Ustoz shu yerdami? Ha, ustoz shu yerda ekan. Yorqin, nima gaplar, nimalar bo'ldi? Kanikulni qanday o'tkazding? Xullas, judayam yaxshi o'tkazdim. Man o'zimni aytadigan bo'lsam, man judayam maza qildim. Keyin PlayStation ham olib berdi dadam. Xohlasang, kel, bizanikiga birga o'ynaymiz. Yorqin, nima deysan, kelasanmi bugun? No, harakat qilaman. Tushunarli, tushunarli. Xo'sh. Nima gaplar o'zingda? Xullas, qizim bilan urushib qoldim. Yana mayda juda gaplar, siqilib ketdim judayam. Gapirib ber. Darsdan keyin gaplashsak bo'lmaydimi, stoloviyda o'tirib? Ha, mayli, mayli, bo'pti. Xo'sh, mayli, darsda o'tirishga majburmiz. Shunaqa degan Yorqin. Xullas, ana yerda Beri bizga qarayapti. Mayli, bering do'stlar bizga qarayapti. Xo'p, xullas shunaqa degan. Ey, bilasanmi, avvallari Femi degan do'stimiz bo'lardi. U nega kelmayapti maktabga? Bu yildan kelmayapti уже. Ha, kelmayapti, afsus. Yaxshi bola edi lekin. Ha, mayli. Xullas, o'z ovqatimni yeb olay. Sen yeb bo'ldingmi? Da, yeb bo'ldim. Ha, mayli. Bo'lmasa yur anaqa Yorqin, koridorga chiqaylik. Bu yoqda uncha yoqmayapti menga. Yur, ketdik. Meni yaxshilab eshitib ol, to'nka. Agar yana bir marta menga ertalabki muomalangni qiladigan bo'lsang, o'zingdan ko'r. Uringlar uni. Nima? Sen o'rningdan tur. Yorqin. Hozir o'zi. Voy do'stlar, men urib ketishdi yaramaslar, o'zim qo'nyapti. Hozir turaman. Oy. Yorqin. Oy, oy. Oy, Yorqin. Yur, hojatxonaga kirib yuzlaringni yuvib chiqamiz, yur. Xo'p, yur, yur. Oy. Ay, Yorqin, yur. Yana o'sha yuramiz. Yana. Yorqin, kelyapsanmi? Yorqin, keldingmi? Yaxshimisan, do'st? Ha, yaxshiman. Oy. Yorqin. Darslar tugadimi o'zi bugun? Oxirgi soatimiz tugadi shekilli. Ha, tugadi. Uyiga ketmaysanmi? Ketaman, yur ketdik. Yur Yorqin. Bo'l o'qo. To'xta, yaramas, anavi bir yo'ldan chiqib qolmasin, birga yuraylik. Hop, yur o'qo, pastda kutib turaman birinchi etajda. Yorqin, xullas, bugun vaqtliroq uyga ketadigan bo'ldik. Darsimiz ham 5da tugadi. Xohlasang uyimga kel, boyagi taklifimni o'ylab ko'r yana. PlayStation o'ynaymiz birga. Xohlaysanmi? Kel bizanikiga birga. Baribir uyda bitta o'zimman, dadam mahallaga chiqib ketgan, birga o'ynasak bo'ladi. Borasanmi? Kutaman kechki payt yoki ko'chaga chiqamizmi aylanishga? Mayli, uyingga boraman, PlayStation o'ynaymiz birga. Ha, bo'ldi, Yorqin, kutaman. Bo'pti. Bo'pti, do'st. Ha, do'stlar. Do'stim bilan aloqam yaxshi. Uni ham sinfdagilar uncha chiqishtirishmaydi. Mayli, hozir uyga boray, o'zlarim ham qonab yotibdi. Yuvdim-u, lekin baribir. Xo'sh, hamma yerni o't bosib ketibdi. Tozalab qo'yish kerak. Eshik ochilmayapti. Ochilmayapti do'stlar. Ochilmayapti. Ha, aytmoqchi, men kalitni unutibman. Dadam olib ketgan, endi dadam qachon keladi? Aytmoqchi, oynam ochiq bo'lishi kerak mani. Narvondan chiqsak bo'ladi. Chiqamiz. Yo-mayo. Ya, ochiq ekan oynam. Hozir. Oppa. U ana ichkariga kiramiz. Oynani yop. Kalit bo'lishi kerak. Kalitlar dadam xonasida hozir. Kalitlar. Mana shu pechkani tagiga tiqib ketardi dadam. Oy. Yo'q. Verstakda-chi, verstakda xullas. Oy. Sandiqdan eshikni ochib qo'yaman. Mana. Mana bo'ldi, ochilyapti. Xo'sh, dadam ketgan. Mayli. Kalitni o'zi bilan olib ketgan shekilli. Iya, mayli. Xo'p, endi tepaga chiqaman va do'stimni kutaman. Voy. Dadam, Yorqin, mana PlayStation'ni pultini ol. Men ana unisini olaman. Ye, uzr. Hozir pechenyelarni. Xo'sh. Mana ol. Va mana pultni bittasini hozir. Mana ajrata olmayapman, mayli. Ana ol pultni va mana suv ichging kelsa ol. Ana o'ynaymiz. Lekin zo'r ketyapti o'yin ham. Mortal Kombat ayniqsa. Qani. Ure, men yutdim, Yorqin. Sen g'urur qilding, men bundan oldin yutdim. Ha, mayli, bo'pti. Yutqizdim hisob, mayli. Xo'p. Xo'sh, judayam nima? Hozir soat necha bo'ldi ekan? Telefonim qani? Mana telefonim. O, soat 10 bo'pti. Dadam haliyam kelmadi. Sen, men uyga ketishim kerak. Uyga ketasanmi? Ha, mayli, bo'pti, баклажка ni ber. Xo'p, seni kuzatib qo'yaymi? Ha, mayli, bo'pti. Ketdik pastga. Xo'p, ketdik. Yorqin, bo'pti. Ertaga maktabda ko'rishamiz. Uf, do'stlar, do'stim ham ketdi. Endi uyga chiqib uxlayman. Menimcha, dadamga qilish kerak. Xo'sh, qilamiz. Allo, dada. Yo'q, hali olmabdi. Hozir chaqiryapti. Olsangizchi. Allo, dada. Salom. Kelyapsizmi? Men bugun kelolmayman, ertaga kelaman, sen. Bo'pti, xayrli tun, vaqtliroq yotib uxla, ertaga maktabga borasan. Xo'p, dada, bo'pti. Telefon butunlay qo'yamiz. Mana. Bo'pti. Mayli, hammaga xayr, do'stlar. Sizlar bilan xayr, salomat bo'ling.